Uzumuman USPF rahbari sifatida bu narsaga reaksiya bildirishingiz to'g'rimi yoki noto'g'rimi? Neutralitet tomonidan olib qarasiz. Nima deb o'ylaysiz? Ularni bir necha yillik rejalar haqida boxabar odam sifatida aytishim kerak deb bu narsani. Masalan, 90 daqiqa vaqting bor edi, o'ynashing kerak edi degan. Men osmondan olib gapirayotganmi yo mana shu narsani ko'rib qotdi bo'lgan. Hakamlar futbolni o'ldirayapti yoki boshqa degan narsa yo'q. Ular hakam chopib tashlamayapti. Men murabbiylardan ham har doim shuni kutaman. Shunga intilmasa, misol uchun juda hurmat ham qilaman. O'yin amaliyotiga ega bo'lish xohlasa, yaxshiroq mashg'ulot olib borsin, o'yin amaliyotiga ega bo'lish uchun asosiy tarkibga kirishga harakat qilsin. 100 minglab muxlislarni orzu istaklari chetga surilishi kerak, shuni bera olaman. Mana kanalingizdan kuzatilgan narsalar asosida berilayotgan savol, qarang, qiziq bir narsa, jamoa Ma'ruf Abdusalomov qo'l ostida bo'lganida tanqid qilingan, siz tomoningizdan keskin. Keyin Jurat aka davri boshlanganda poddержка qilingan, qo'llab-quvvatlangan. Keyin o'sha Ulug'bek Mirzayev qo'l ostiga o'tgandan keyin mavsum avvalida yaxshigina yana tanqid bo'ldi. USPFL Andijonni majbur qila oldi juda ko'plab bandlarni bajarishga. Sizni simpatiya bildiradigan jamoalaringiz bor. Bu Turon, bu Unired, bu Andijon SGS. Savolni eshitmadingiz-da siz? Men savolni to'liq eshitdim. Boshdan oxirigacha eshitganligim uchun aytaman. Siz aytdingizki, siz Lazzaga davrida hakamlik yaxshilandi deb hisoblaysizmi? O'tgan yil hakamlikka necha baho qo'yasiz? Yaxshi. Qisman Lazzaga siz bilan birga ishlagani, sizni baribir bilamiz, yaqin do'stingiz bo'lgani bilan ham bog'liq bo'lib chiqmayaptimi bir tomondan? Yana adashasizlar-da. Mana qarang-da. Yaxshi bitta gap aytaman-da. Menga yosh bolaga o'xshab tushuntirish shart emas. Hakamlikka men ham mas'ulman. Hakamlikka Rosha Ermatov ham mas'ul. Mana safiya muxlis emasman, paxta ko'rgan muxlis emasman deb mumkin kerak. Futbol umuman ko'rmaydigan odam ha bizani futbolda o'zi ko'rmaydi. Bo'layotgan o'zgarish boshqa narsani ko'rmaydi, shunchaki umumiy fikr bildiradi. Davayda birga bir uramagan futbolist ham chetlatilik. Agar siz mendan intervyu olishga chaqirgan bo'lsangiz, mening fikrim kerak bo'lsa, bu mening fikrim. O'zingiz fikringizni maqola qilib yozasiz.